Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilar. Siz yana Vulqon Universal Drabilkalarning YouTube'dagi rasmiy kanalidasiz do'stlar. Mana bugun boquvga olgan qisir sog'liqlarimizda qo'tir kasalligiga qarshi kurash yo'llarini o'rgatamiz. Ya'ni hozir men sizga ko'rsataman, mana bu yaqinroq ko'rsatgin. Bunaqa qo'tir ko'rmagan bo'lsalaring kerak. Bitta bir holat chatoq tutugilib ketgan. Juda yomon holatga kelib ketgan. Mana shu qo'tir kasalini xudo xohlasa shu bir hafta mobaynida to'kib, yo'qotib, tuki o'sgan holatni ko'rsatib beramiz. Buning uchun bizga bitta kesilgan baklashka, zubni shotka, endi nimagaligiga yetaman, paxta yog'i va oltin gugurt kerak bo'ladi. Bo'lmasa, vet aptekada mana yam degan maz bor. Yam maz. Xo'p, mana shu mazdan suv ko'rsatiladigan ham bo'ladi. Lekin biz uyimizda juda ko'p sinovda o'tkazganmiz. Eng zo'ri shu oltin gugurt bilan paxta yog'i. Hozir tayyorlanishini ko'rsatib beraman. Paxta yog'ini aklashga qo'yamiz. Taxminiy aliginda miqdordan. Endi bizda ko'proq u qo'ydi. Qo'tir aksariyat qo'tir bo'lib ketgan qo'ylarni. Tez yuqadi qo'tiram. Ha, yuqumli kasallik. Mana bu oltin gugurt bilmaganlar uchun buni dalalarda ko'rgan bo'lsalaring paxta zorlarda, tarvuz zorlarda idish bilan qo'yib qo'yishyapti. Yaqinroqdan ko'rsat. Mana. Mana och sariq rang. Qadasi sassiq. Oltin gugurt. Oltin gugurtni paxta og'iga solib aralashtiramiz. Qoch, yeb bo'lmaydi buni. Yebilaveradi. Hozir bu holatda yemasin. Yem bilan yasa bo'ladi. Hozir aralashtiramiz. Maz holatiga keladi hozir bu. Oltin gugurtda shu quritish xususiyati bo'lsa kerak yarani. Ha, u necha marta sinov qilgan bo'lsak uyda har doim zo'r effekt bergan bu. O'shaning uchun hozir bittasida yammasni sinab ko'ramiz. Bittasiga oltin gugurt. Qaysi biri tez ketadi? Ha, qaysi biri effekti yaxshi bo'ladi? Ko'rib baho berishadi o'zlari. Mana tumshug'ida hali kattasida oltin gugurt sinab ko'raylik. Mayda chida bo'ladigan yam. Hozir juda holat shatoq yuruvdi-yu. Tovani. Hozir o'shanda mana shu oltin gugurt. Bu qichishtirsa ham kerak, ha? Ha, bu juda yomon kasallik. I bitta nota doim perchatka. I kesilgan joyingiz bo'lmasa qo'lda yo bir joyda. Tiyib qolsa yuqadi. Yuqqandan keyin o'sha sizda ham qo'tir rivojlanib ketib qoladi. Bu juda yuqumli kasallik, ehtiyot bo'lish kerak. Yomg'ir boshlab yubordi mana. Yomg'ir boshlandi bizda. Ertalabdan bir qanday yomg'ir yog'yapti. Ha, zo'r. Buni qo'y hayron, nima bo'lyapti deb. Qo'ylarni qorni ochib ketdi, kechga aylantirishga olib chiqamiz. Undan oldin hozir davolash boshlaymiz. Mana patient yedi-yu. Patientga. Turing. Tur. Mana yaqinroqdan ko'rsataman. Bu holat tavba qilmas tavfirlo. Kesakka o'xshab ketgan mashara. Bu holatga kelguncha qo'yi qanaqa egasi bo'lgan bilmayman. Juda xo'rlab o'rgan ekan. Mana. Mana shu holatda. Hozir yib ketsang hech bo'lmaydi. Yo'q, hozir kirgizmaymiz-da. Kirsam shunaqa. Shunaqa qilmaydi, yeydi ham. Mana. Oltin gugurt o'z videolarimiz davomida ko'rishgan, yemlarga aralashtirib berilgan holatlarni ham. Juda yomon bo'lib ketganda bu. Mana shunaqa qilib suvga chiqamiz. Sartaroshga borsa yuzni chiska qiladi. Buni sartarosh o borib o'zi chiska qildirib olsa ham bo'ladi do'stlar. Mana hozir xudo xolasi bir haftada ko'rmagan deb ketadi. Tomoqlarim tayigacha bo'lib ketganda ko'zlarini usti. Endi bu yantoqniki qo'tirmasdi deb egasi, lekin ko'rinib turibdi, menimcha qo'tir bu. Bu juda holati chatoqda.
Çotki hem kışçılar ne hem bas yapıyor musun kedi? İçiye yedir attı çotki. Yakşılap. Kol da sürkeş ne okulay. Kulağlar ne? Ay! Çırptar. Çırptar. Yani. Maşallah. Kettim. Oldu. Şimdi. Kengi koyumuz ki. Yem. Yem mazız. Sülköyümüz. Hozir ishlatyapti turgan hamma preparatlarni o'sha vetaptekalardan topsa bo'ladi. Vetaptekadan topsa bo'ladi. Yammas. 50 grammlik. Bu ham sassiq uradim. Ha, hada juda sassiq. Oltin gurti ham damini berib oladi. Narigisi nima edi? Sassiq asidimidi? Asidim. Ha, mana yana bitta mayda juda olasi qata olib olgan ekan. Ani. Ketdi. Voy. Qayerdan olib chiqib chekildi. Yok kotor. Kotor. Bu da yamam olup bitkendi. Bu kadar şişip etkendi. Yara bak. Ay. Topalağım et. Tük ösme yaptı da. Tük tükülük etki. Hazır bir haftada. Maş tük ösüp. Bunge karşı ukolam kılamaz mı? İvermekten kılamaz. Qichima, chesotka, qotirlarga qarshi, parazitlarga qarshi vermektin qilamiz. Vermektin. Bu video faqat mana yammas bilan oltingugurt ne farqi? Paxta yog'ini farqini ko'rsatib beryapmiz. Xudo xolasi video davomli bo'ladi endi. Hurmatli obunachilar, men o'zim kelib oldim shu yerga. Dam olyapman ham, qo'ylar bilan mashina o'zim shug'ullanyapman. Ishga chiqqanim yo'q. Dam olish. İvermekten bitken asını hem yok da da. Taşkı parazit haması yedir. Böyle. Tamam. Olga. Şimdi iki de koyduk. Bir saat verdik. Azı kogelilerini yapıp abri botu yapıp çıkalımız. Videonun çoğu zor iş. Kerek yok. Maş tatipte. Ne için var takı yapmasak? Altın gürtlü. Maş pahtiyavlı altın gürtlü aralaşması da. 2-3 metreden gücü tüküyor ya. 2 metre uzak 3 metre. Maş holatda eng yaxshisi bunaqa rivojlanib kuchayib ketmay turib issiqda qilgan yaxshi. Haligi odamlar yig'iladi-yu, atrabotga yog'ni qizdirib bosadi-yu. Bu ham yaxshi, jonini qiynab. Ja ortib borsa kerak-ku. Maş eng zo'r usul. Hurmatli obunachilar, shuni vermekdimda 2 marta 3 marta qilganda vermekdan to'kib yuboradi. Shunaqa. Shu atrabotkada sinab ko'rganlar bormi? Atrabotga moyda kommentariyada yozib o'tib ketinglar, qanaqa effekt beradi. Ishlatib ko'rganlar bo'lsa, kommentda yozib o'tib ketinglar. Hurmatli obunachilar, bu videomizda nashi o'tir temasi deydi. Keyingi videomizda shamollash ko'rib turibsizlar. Iqlim o'zgarganiga tog'dan tushgani qo'ydi. Hammasi bir noqib qoldi mana. Yo'talib, aksiryapti. Burnida ana oqiyotdi burnlari. Natijalarini ham etap-etap ko'rsatib boramiz. Albatta. Keyingi videomiz bularni o'sha shamollashga qarshi kurash haqida bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana videolarimiz mana 2ta 3ta videodan beri noldan mash darajada og'ir holatdagi qo'ydi. Ya'niki, hech qancha pul tikmasdan 1250 000 qo'y oldim. Hozir yemga tayyorlash jarayoni. Tajribasi yo'q. Masalan, qanaqa qilib qo'ydan foyda olish bilmaydi deganlarga yaxshi videolar bo'ladi. Ko'rib olsalaring albatta foydasi bor. Qo'y olib kelib, yemga tashlab olsam bo'lar edi. Faqat unda potere ko'payib ketadi. Sababi yem ko'tara olmaydi. O'ladi-da buni qaytarib bo'lmaydi bo'tgandan keyin. O'shaning uchun hozir faqat o'tga qaydayapmiz. 10 kun 15 kun o'tga qaydab, qo'yib tiklab, yuvintirib, lichenasini qo'yamiz.
keyin past tepeli o'sha yemga o'tkazamiz. Xudo xohlasa uzoq 3 oyda qo'y tanimay qolishadi. Mana videoni boshini screenshot qilib olasiz kelgan holatlarni odamlar. Biz o'zimiz ham keyingi videolarda baribir qo'yib ketamiz. Xudo xohlasa tanimay qolishadi qo'ylar. Endi buni o'ladi deganlarning sababi bular cherischur ko'p yeb qo'yadi, hurmatli obunachi. Bitta qo'y seximdan shu yetkigancha o'lib qoldi yo'lda. Yo'lda 300 metr yurgani yalamay, yaramay o'lib qoldi. Bular ochlikdan juda qiynalgan ekan. Qo'llarini ketgan ekan. Keyin ko'rayotganlarga iltimos, qo'y boqsalaring chiroyli boqinglar. Qiynab, qo'rlab, yemini bermay ekonom qilaman deb o'zingizlarni ham aldamaydi. 30 ta boqmanglar, 29 ta boqib shu 30-sinf sinfligiga yem bosib-a xashay bilan. 30 ta qo'y boqilmasin, 20 ta boqish kerak. 10 tasiga zapas qilib olish kerak. Xashay bilan yem. Va albatta qo'yni foyda qilish eng birinchi rejim. O'z vaqtida qarash. Hozir, ko'rsatgin, qo'yxonaga qurilish boshlandi. Mana harakat boshlandi, hurmatli obunachilar. Keyingi videolarda shu qo'yxona qurilish jarayonlari, qanaqa rasxodlari, nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida ham addinni to'xtalib o'tamiz. Hozircha mana bu yoqda banisadamiz. Mana o'zim kechasi bilan 2-3 ta ham boqqan olib chiqyapman. O'zim qolib shuyda bir kunda 2-3 marta yemlagan olib chiqyapman. O'tlatgan. Salqin-salqinda. Hozir endi yana o'tlatgan olib ketamiz. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi qisqacha videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi hozir sizlarga ikkitasini bir misol uchun ko'rsatib berdik. Hozir ichida qotir kasalligi bilan kasallanganlar bor. Biz ularni olib chiqib, ularga ham shu muolajalarni qilib qo'yamiz. Sizlar bilan hozircha mana shu yerda videoni tugatamiz. Keyingi videolarda ko'rishuncha deb qolamiz. Bizni podpiska qilib turganlardan hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Like bosib, kommentariya yozish esingizdan chiqmasin. Podpisatsiya bosish ham esingizdan chiqmasin. O'ng tarafingizda podpisatsiya degan yozuv turadi. Ustiga bitta bosib qo'ysangizlar, mana shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlardan bexabar qolib ketmaysizlar. Sababi bundan buyog'iga kontent mana keldi. Har xil kasalliklari, nimalar bilan yemlash, qanaqa yem. Xullas, mana shu joyni ishga tushirib olsak, sizlarga kontent qilishdan to'xtamaymiz. Bizni kuzatgan hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamiz qo'ralarimizda minglab zo'rlardan bo'lsin.